alloh taoloni qur'oni karimda qo'ygan umumiy bir mezoni bor umumiy formulasi bor har birimiz ushbu mezon va ushbu formulani har kun har soatda ko'z o'ngimizda gavdalantirmog'imiz darkorolloh birovlarga bergan ne'matini to uning o'zi o'zgartirmagunicha Alloh uni o'zgartirmaydi Alloh taolo bizga qanday ne'mat bergan bo'lsa marhamat qilgan bo'lsa to uni o'zimiz o'zgartirmasak Alloh taolo u ne'matlarni bizlardan olib qo'ymaydi yoki davomiy qilmaydi umuman o'zgartirmaydi Alloh taoloni bu umumiy bizlarga berib qo'ygan mezoni me'yori formulasi ollohni ne'matlarini to biz o'zimiz o'zgartirmasak Alloh taolo ne'matlarni o'zgartirmaydi o'zi to ularning o'zi o'zgarmagunicha olloh uni o'zgartirmaydi deydi banda agar yaxshilik tomon qadam qo'ysa yaxshilik tomon intilsa yaxshilik tomon yursa olloh taolo ham unga yaxshiliklarni muyassar qiladi bir savob ish qilganga ta alloh taolo yana savob ishni muyassar qiladi bir yaxshilik qilganga alloh yana yaxshilik beradi buning aksi esa agar banda bir gunoh qilsa alloh panoh bersin alloh taolo undan keyin yana bir gunohni unga yuboradi alloh taolo bir musibatni yuboradi musibat degani bu gunoh musibat degani farzdan mahrumlik haromga qo'l urishlik eng katta musibat mana shu eng katta musibat farzdan mahrum bo'lishlik haromga qo'l urishlik makkayi mukarrama qadim zamondan hazrati ibrohim alayhissalotu vassalom zamonlaridan tinch xotirjam bir shahar edi ibrohim avlodlari ismoil va uning farzandlari unga istiqomat qilishardi makka ahlini hamma hurmat qilardi chunki arab va ismoil alayhissalotu vassalomning oralaridan bo'lgan farzandlarning turadigan muborak maskani edi ismoil alayhissalomni farzandlari demak u kishining ayollari jurhum qavmidan jurhum degan qabiladan arablarning eng ulug'vorlaridan ismoil alayhi alayhissalom esa payg'ambar ibrohimning farzandi ibrohim alayhi alayhissalom o'zlari vaqti vaqti bilan Makka mukarramaga kelib ketadilar makkaning qadri moshaalloh butun arablar makka tomon intiladi makka tomon yuradi xonay kabani ziyorat qiladi toyinki abraha Najjoshi, ya'ni habashiston podshosining qo'mondoni yamandagi voliysi yamanda bir katta ibodatxona qurdi u ibodatxonaga odamlarni chorladi targ'ibot tashviqot ishlarini olib bordi iqtisodiy manfaatdorliklarni qo'ydi lekin arablar kabani yaxshi ko'rganlaridek kabani ziyorat qilganlaridek zulqulaysni ya'ni najoshiyni qurgan ibodatxonasini hurmat qilmasdilar uning ustiga bir arab u yerda bir noshoistan nojoiz ish qilib qo'ydi ibodatxonaga g'azab otiga mingan g'azab filiga mingan abraha xonai kabani buzaman deb askaru asbobu anjomlarni olib keldi fillar otlar piyoda askarlar va hokazo bir xonai kabani buzish uchun alloh taolo tayron abobilni yubordi alloh taolo qushlarni yubordi mayda qushlar mayda chirtakkina narsalar sinchalakcha qushlar ularni ustlariga tosh yog'dirib ularni zaminu zamon bilan hammasi o'ldi hammasi ana endi makka ahli quraysh qavmi makkada istiqomat qilguvchi arablarni obro'lari endi sui falak ko'tarildi demak bular arablar hammasi nima bo'ldi ishondi taslimiyat bo'ldi demak bular olloh taolo sevgan qavmlar kimiki bularga noshoista qarasa kimiki bularga bir hujum qilmoqchi bo'lsa olloh uni jazoladi dedilar quraysh uchun barcha eshiklar ochildi qishda karvonlarni yamon tomon haydardilar yozda esa shomu sharif tomon makkani karvonlari borardi biror bir pashsha ham unga qarshi chiqmasdi qaroqchilar arablar o'marishga qaroqchilik qilishga talonchilikka odat qilgan talonchilikni sharaf deb bilgan qaroqchilik odatlariyu va qahramonliklari bo'lgan arablar faqatgina quraysh qavmini karvoniga gapirmasdi bemalol alloh taolo mana shunday ne'matlarga ko'milgan qavmga muhammad mustafo sollallohu alayhi vasallamni yubordi payg'ambar alayhissalotu vassalom keldilar ularni da'vat qildilar ularni yaxshilikka chorladilar ularni zo'r tijoratlarini iqtisodiy imkoniyatlari oldida ma'naviy yuksalish dunyo va oxirat firdovsiga erishishlikni payg'ambar alayhissalotu vassalom taqdim qildilar alloh taolo u kishiga mana shuni vahiy qildi agar ular hazrati rasuli akram alayhi alayhissalotu vassalomni da'vatlarini qabul qilganlarida iqtisodiy yuksalgan qavm uning oldiga ma'naviy ham yetuk bo'lib dunyoyu oxiratda saodatmand bo'lar edilar lekin ular payg'ambar alayhi alayhissalotu vassalomga kufronay ne'mat keltirdilar hazrati rasulullohni anvoyi azoblar bilan azobladilar uni ustiga payg'ambarni solih bandani o'zlarini ichida yurgan bandani ular nima qildilar azobladilar alloh taolo qur'oni karimda mana shuni marhamat qilib degan oyatni nozil qildi qavm to o'z o'zini o'zgartirmasa olloh uni o'zgartirmaydi agar qavm muhammad alayhissalotu vassalomni hurmat qilganlarida alloh va taolo nima qilardi ularga ulug' martabalarni berardi ular nima qildilar hazrati rasuli akram alayhissalomni haq dinni tan olmadilar olloh ham ularni xorladi eng katta ulug' ne'mat iymon ne'mati e'tiqod ne'mati eng katta nonko'rlik esa allohga kufr keltirish shirk keltirish uning yagonaligi va yakkaligini e'tirof qilmaslik alloh taolo oli imron surasining bir yuz yetmish sakkizinchi oyatda marhamat qiladi ey muhammady va ey mo'minlar kofirlar bergan muhlatimni zinhor yaxshilik deb o'ylamasin gunohlari yana ham ko'payishi uchun muhlat berib ayanchli azobga griftor qilaman deb olloh marhamat qiladi ya'ni kofirlarga berilgan muhlat muddat ularni iqtisodiy imkoniyatlarini gurkirrab yashnashligi ularni tani jonlarini sahat salomat bo'lgani allohga kufr keltirib ham yaxshi yashagani bu narsa ularni aldab qo'ymasin olloh nima deydi ularga muhlat beraman ularga muddat beraman nima uchun gunoh ustiga gunohni ziyoda qilishliklari uchun yomonlik ustiga yomonlikni ziyoda qilib ayanchli azobga giriftor bo'lishligi uchun muhlat bilan muddat nima uchun o'ziga kelar ollohni tanir ollohga qaytar ollohga qaytgan har bir kunimiz bizlarni ollohga yaqinlashtiradi ollohdan yuz o'girib gunohga botgan har bir kunimiz bizlarni do'zaxga yaqinlashtiradi alloh taoloning o'zi panoh bersin demak gunoh qila turib muhlat berilishligi bu ollohning g'azabiga duchor bo'lishning bir ko'rinishi ekan